Assalomu alaykum. Tehrondan Vashingtongacha Tramp, Netanyahu va Eron rahbariyati tarixiy qarorlar yoqasida. Biz oson g'alaba qozonamiz. Tramp urush boshlanganidan keyin ilk marta jonli efirda nutq so'zladi. Sergey Lavrovning keskin bayonoti: AQSh va Isroil Eronda rejim almashtirish ssenariysini boshladi. Eron AQSh hududiga ham hujum qilishi mumkin. Donald Tramp muddatni qisqartirdi. Erondagi operatsiya yashirin rejadan tezkor bosqichga o'tdi. Eron qo'shnilariga emas, Amerikaga qarshi kurashmoqda. Aroqchi. AQShning Erondagi operatsiyasida Afg'oniston va Iroq ssenariysi takrorlanmaydi. Wens. Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada osonlashdi. Endilikda siz O'zbekistondagi Uzcard, Humo, Visa kartalariga yoki hatto naqd pul ko'rinishida ham tez va qulay holatda pul jo'natishingiz mumkin. Hoziroq Play Marketdan yuklab oling va 400 rubl bonusga ega bo'ling. Agarda sizda qandaydir muammo bo'lsa, 24/7 qo'llab-quvvatlash xizmati mavjud. Anjir Pay xalq tanlagan mobil ilova. Tehrondan Vashingtongacha Tramp, Netanyahu va Eron rahbariyati tarixiy qarorlar yoqasida. Bahrayndagi AQSh harbiy havo bazasining yuragi nishonga olindi. Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi Sodiq Va'da 4 operatsiyasining 14-to'lqini doirasida Shayx Iso hududidagi bazaga 20 ta dron va 3 ta raketa yo'naltirilganini ma'lum qildi. Tehron iddaosiga ko'ra, asosiy qo'mondonlik binosi va shtab vayron qilingan. Yoqilg'on borlarda yong'in kelib chiqqan. Agar bu ma'lumotlar tasdiqlansa, bu zarba AQShning mintaqadagi operativ boshqaruv zanjiriga to'g'ridan-to'g'ri urilgan eng og'ir zarbalardan biri bo'ladi. Washington esa ohangni pasaytirmayapti. Prezident Donald Trump Truth Social'dagi bayonotida AQSh o'q-dori zaxiralari deyarli cheksiz ekanini ta'kidlab, mamlakat uzoq vaqt muvaffaqiyatli urush olib borishga tayyorligini bildirdi. U yuqori darajadagi qurollar yetarli ekanini, qo'shimcha zaxiralar xorijda saqlanayotganini aytdi va avvalgi ma'muriyatni harbiy resurslarni nazoratsiz sarflaganlikda tanqid qildi. Bu bayonot bitta narsani anglatadi: Washington qisqa operatsiyaga emas, davomli kampaniyaga tayyor. AQSh ichida siyosiy qo'llab-quvvatlash ham kuchaymoqda. Senator Lindsey Graham Benjamin Netanyahu va Donald Trampni tarixdagi Roosevelt-Cherchill ittifoqiga qiyoslab, ularni urush davridagi strategik tandem sifatida taqdim etdi. Bu taqqoslash shunchaki ritorika emas, u Isroil va AQSh o'rtasidagi harbiy-siyosiy hamkorlik maksimal darajaga chiqqanini ko'rsatadi. Netanyahu esa keskin bayonot bilan chiqib, mintaqadagi muammolarning asosiy dvigateli sifatida Eronni ko'rsatdi. Uning so'zlariga ko'ra, Yaqin Sharqdagi inqirozlarning katta qismi Tehron siyosati bilan bog'liq. Bu ayblov Isroilning zarbalarni kengaytirishiga ideologik asos yaratmoqda. Frontlarda to'qnashuv davom etmoqda. Isfahon yaqinidagi Xameyniy shar hududida Eron havo mudofaasi yana bir dronni urib tushirgani haqida xabarlar tarqaldi. Taxminlarga ko'ra, bu Isroil ishlab chiqaradigan Hermes turizmlik bo'lishi mumkin. Shu bilan birga, Iroqda AQShda ishlab chiqarilgan Lucas nomli dron qulab tushgani aytilmoqda. Uning korpusida Starlink antennasi ko'ringani haqida tasvirlar tarqaldi. Texnologik duel tobora ochiq tus olmoqda. Razvedka va zarba vositalari osmon ustida bir-birini yo'q qilmoqda. Bahraynda vaziyat ichki beqarorlikka ham o'tmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tartibsizliklar aks etgan kadrlar paydo bo'ldi. Harbiy zarbalar ortidan siyosiy va ijtimoiy silkinish kuchayishi ehtimoli ortmoqda. Eng xavfli burilish esa dengiz frontida yuz bermoqda. Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi Hormuz bo'g'ozi tranzit uchun yopilganini e'lon qildi va keskin o'tishga uringan har qanday kemaga, jumladan neft tankerlari va quvurlarga zarba berishi mumkinligidan ogohlantirdi. Bu tahdid global energetika arteriyasini to'sish bilan barobar. Agar bo'g'oz haqiqatan yopilsa, dunyo neft ta'minoti va narxlari misli ko'rilmagan zarbani qabul qiladi. Vaziyat keskin. Bir tomonda bazalar vayron qilinayotgani haqidagi da'volar, boshqa tomonda cheksiz zaxira va katta to'lqin haqida ogohlantirilayotgan Washington. Dengiz yo'llari tahdid ostida, osmonlarda dronlar urib tushirilmoqda. Siyosiy ritorika esa urushni tarixiy darajada ko'tarmoqda. Endi savol bitta: bu qarama-qarshilik qaysi nuqtada to'xtaydi yoki u yanada kengroq global inqirozga aylanadimi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz oson g'alaba qozonamiz. Tramp urush boshlanganidan keyin ilk marta jonli efirda nutq so'zladi.
AQSh prezidenti Donald Tramp 2-mart kuni Vashingtondagi Oq uyda faxriy medallar bilan taqdirlash marosimida nutq so'zladi. Bu uning 28-fevral kuni AQSh va Isroil Eronga qarshi urush boshlaganidan keyin birinchi marta jonli efirdagi nutqi bo'ldi. Tramp asosan urush haqidagi avvalgi gaplarni takrorladi. Meduza undan qisqa iqtiboslar keltirdi. Biz urushni boshladik, chunki Eron yadroviy qurol ishlab chiqishni to'xtatmoqchi emas edi. Bu bizning so'nggi va eng yaxshi zarba berish imkoniyatimiz edi. Eron allaqachon Yevropaga va bizning bazalarimizga zarba bera oladigan raketalarga ega edi va tez orada go'zal Amerikaga yetib oladigan raketalarga ega bo'lardi, dedi Tramp. Bizning maqsadlarimiz aniq: Eronning raketa salohiyati va harbiy dengiz flotini yo'q qilish. Dunyodagi terrorizmning bosh homiysi hech qachon yadro quroliga ega bo'lmasligi va o'z chegaralaridan tashqarida terrorchilarni boshqara olmasligini ta'minlash, dedi Oq uy rahbari. Biz boshidanoq urush 4-5 hafta davom etishini bashorat qilgan edik. Biz allaqachon prognozlardan ancha ilgarilab ketdik, ammo qancha kerak bo'lsa, shuncha uzoqroq bardosh bera olamiz. Bugun kimdir hamma narsani tezda qilmoqchiligimni, aks holda zerikib qolishimni aytdi. Men zerikmayman. Bunda hech qanday zerikarli narsa yo'q. Bizda dunyodagi eng kuchli va qudratli armiya bor va biz osongina g'alaba qozonamiz, deya qo'shimcha qildi Tramp. Bu holat hayot sifatiga ta'sir qilyaptimi? Oilaviy hayotda zaiflik, stress va ishonchsizlik olib kelyaptimi? Vulkan erkak kuchi va ishonchining yangilangan manbai. Prostata bezi adenomasi surunkali prostatitdan qutulishga yordam beruvchi ishonchli formula. Atigi 5-7 kun ichida natijasini sezasiz. O'zingizni yengil va ishonchli his eting. Vulkan siz izlagan tabiiy yechim. Sergey Lavrovning keskin bayonoti. AQSh va Isroil Eronda rejim almashtirish ssenariysini boshladi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Eron atrofidagi vaziyat yuzasidan bayonot berdi. Unda Washington va Tel Aviv suveren davlat rahbariyatini o'ldirish kabi usullardan foydalangan holda nafaqat Eron rejimini o'zgartirishga, balki Eron va arab qo'shinlari o'rtasidagi munosabatlarni normalishtirish jarayonini izdan chiqarishga urinayotgani ta'kidlangan. Shuningdek, bayonotda AQSh va Isroilning harakatlari butun Yaqin Sharq mintaqasida qurolli qarama-qarshilikning kuchayishiga olib kelayotgani yuzasidan xavotir bildirilgan. Rossiya barcha tomonlarni zudlik bilan harbiy harakatlarni to'xtatishga, tinch aholi va fuqarolik infratuzilmasi xavfsizligini ta'minlashni ustuvor vazifa sifatida ko'rishga chaqirgan. Bayonotda Eronning Minab shahridagi qizlar maktabiga berilgan zarba keskin qoralangan. Unda o'nlab bolalar halok bo'lgani qayd etilgan. Rossiya tomoni fuqarolik obyektlariga xoh Eronda, xoh arab davlatlarida bo'lsin, har qanday hujumlarni mutlaqo qabul qilib bo'lmas, deb ta'kidlagan. Eron AQSh hududiga ham hujum qilishi mumkin. AQSh razvedkasi Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xamenei halok bo'lganidan so'ng Tehron tomonidan Amerikaga qarshi ehtimoliy hujumlar sodir etilishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Bu haqda maxfiy manbalarga tayanib Reuters xabar berdi. AQSh Ichki xavfsizlik vazirligi qoshidagi razvedka va tahlil boshqarmasiga ko'ra, Xamenei AQSh va Isroil zarbalari oqibatida o'ldirilgandan keyin Eron va uning proksi kuchlari javob tariqasida AQSh hududiga hujum uyushtirishi mumkin. Shu bilan birga razvedka ma'lumotlariga ko'ra, keng ko'lamli to'g'ridan-to'g'ri hujum ehtimoli past baholanmoqda. Ma'lumotda ta'kidlanishicha, yaqin istiqbolda asosiy xavotir oshirilishi mumkin bo'lgan kiber hujumlar, jumladan saytlarni buzish va dok hujumlar bilan bog'liq. AQSh Ichki xavfsizlik vaziri Kristen Noem agentlikka bergan izohida milliy xavfsizlikka oid har qanday ehtimoliy tahdidlarni diqqat bilan kuzatish va ularni oldini olish maqsadida federal razvedka hamda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan bevosita muvofiqlashtirish ishlarini olib borayotganini bildirgan. Donald Tramp muddatni qisqartirdi. Erondagi operatsiya yashirin rejadan tezkor bosqichga o'tdi. AQSh agar zarurat tug'ilsa Eronga quruqlikdagi qo'shinlarni yuborishi mumkin. Bu haqda prezident Tramp The New York Post gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Menda qo'shin yuborish bo'yicha xavotir yo'q. Odatda prezidentlar quruqlikdagi qo'shinlar bo'lmaydi deyshadi. Men bunday demayman. Men ehtimol ular kerak bo'lmas yoki agar zarur bo'lsa deyman, dedi Oq uy rahbari. AQSh prezidenti Erondagi urush qancha davom etishi haqidagi prognozlarini o'zgartirdi. Avvalroq u mojaro 4 hafta davom etishi mumkinligini aytgandi, ammo NAP bilan suhbatda muddat qisqartirilishi mumkinligiga ishora qildi. Hammasi juda tez sodir bo'ladi. Biz jadvaldan ancha ilgarilab ketmoqdamiz. 49 kishi o'ldirilgan. Buning uchun kamida 4 hafta kerak bo'ladi deb o'ylagandik, ammo biz buni bir kunda amalga oshirdik, dedi Tramp. Eron qo'shnilariga emas, Amerikaga qarshi kurashmoqda. Aroqchi Eron hujumlari Yaqin Sharq davlatlariga qarshi emas, balki faqat Amerika Qo'shma Shtatlari harbiy bazalariga qaratilgan. Bu haqda Eron tashqi ishlar vaziri Aroqchi Al Jazeera nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. Vazir shuningdek, zarurat tug'ilsa Eron o'zini himoya qilishga tayyorligini bildirgan.
Uning ta'kidlashicha, mintaqadagi AQSh harbiy bazalari Eron uchun qonuniy nishon hisoblanadi. U Isroil va AQShning hozirgi harbiy harakatlarining oqibatlarini to'liq tushunmayotganlikda ayblagan. Vazirga ko'ra, hozirgi urush mintaqaviy mojaro emas, balki Eron va AQSh o'rtasidagi qarama-qarshilik bo'lib, u butun Yaqin Sharqqa ta'sir qilmoqda. AQShning Erondagi operatsiyasida Afg'oniston va Iroq ssenariysi takrorlanmaydi. Vance. Amerika Qo'shma Shtatlarining Eronga qarshi harbiy operatsiyasi Afg'oniston yoki Iroqga bostirib kirishlariga o'xshamaydi. Bu haqda AQSh vitse-prezidenti J.D. Vance Fox News nashriga bergan intervyusida so'z ochdi. Ma'lum qilinishicha, ushbu operatsiyani amalga oshirish uchun ko'plab variantlar mavjud. U operatsiya uzoq davom etishi mumkinligini ham istisno etmagan. Vitse-prezidentning ta'kidlashicha, Donald Tramp AQSh harbiy harakatlari bo'yicha aniq maqsadlarni belgilab bergan va mamlakatni uzoq yillar davom etadigan yakuniy natijasi noaniq bo'lgan urushga tortilishiga yo'l qo'ymaydi. Vance'ning so'zlariga ko'ra, Eron operatsiyasi Afg'oniston yoki Iroqga bostirib kirishlariga o'xshamaydi. U AQSh uzoq muddatli mojaroga kirib qolmasligini va urushning aniq yakuni bo'lishi kerakligini ta'kidlagan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.